Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, xayrli kech, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizni rosa orziqib kutilgan Visol oqshomida xush ko'rdik. Assalomu alaykum, bir birdan go'zal, latofatli opa singillar, hurmatli aka ukalar va albatta bizning hamkasblar. Barchangizni bugungi shodiyonada ko'rib turganimizdan bag'oyatda shodmiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar, yaqinlar. Sizlarni mana shunday go'zal kunda, mana shunday go'zal koshonada ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz va barchalarga xush kelibsizlar deb qolamiz. Добрый вечер, дамы и господа, многоуважаемые гости и свидетели сегодняшнего торжества. Мы очень рады вас всех приветствовать на бракосочетании молодоженов. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, kutilgan kunga tashrif buyurgan umr azizlar, oqshomingiz xayrli bo'lsin. Oqshom qahramonlari kelin kuyovlarimizga to'yimiz avvalida bitta guldiroz qarsaklar bo'lsin.